Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Urgutda Yaxton degan joyga keldik. Tog'lar juda ham dahshat. Taniganlar bormi? Mana yerda g'or bor ekan, mana biz g'orga boramiz hozir. Yaxton degan joy. Joylar qaranglar, joylar. Biz next shu joylarga chiqib keldik mana. G'orga kiramiz. G'or. Shuna suv chiqqanda. Mashallah. G'or bor ekan. Yaxtagini ekan. Zir ekan. Bizni nima deganda? Bu yerda qotadi. 3 km karvot qo'yilgan mana. Yaxton degan joyimiz. Bu yerda qotadi bor ekanda. Bu suvga daxli yo'q, uch volfram chiqqan kavr bo'lgan hol mana shuni. Yo'l 7 km tog'i tepasi shu tepasidan volfram o'tgan deydi. Esir vaqtiga. Hozir musaffar bo'lsa taqlab joy qo'yadi. Volfram nima narsa o'zi bu? Volfram mana bu lampochkani shu yo'lga tushira. Yaxton g'orini ichiga kirdik. Qatiq turibdi mana. Qatiqlar turibdi muzdakkina. Echkini kim bu? Echkini qasam. Dahshat. Mushni. Botir o'sha qatiqdan da. Maşallah. Ya, otmaydı. Bu her kızı.